New Concept English Book 3 Yanfukum İngilizli 3. kitap Lesson 10 10. ders Page 50 50. bet Sevgili arkadaşlar, Yanfukum İngilizli 3. kitap 10. dersin tekstini bugün sözleyemiz. Elbette tekstini sözleştin ilgili biz tekstini birlikte okup çıksak. Bunun için tepsili çöndüsem. 50. bet ki 10. dersin tekstini de katkılaylık. Lesson 10 The loss of the Titanic. Listen to the tape, then answer the question below. What would have happened if only two of the 16 watertight compartments had been flooded? The great ship Titanic sailed for New York from Southampton on April 10th, 1912. She was carrying 1,316 passengers and a crew of 891. Even by modern standards, the 46,000-ton Titanic was a colossal ship. At that time, however, she was not only the largest ship that had ever been built, but was regarded as unsinkable, for she had 16 watertight compartments. Even if two of these were flooded, she would still be able to float. The tragic sinking of this great liner will always be remembered, for she went down on her first voyage with heavy loss of life. 4 days after setting out, while the Titanic was sailing across the city, icy waters of the North Atlantic, a huge iceberg was suddenly spotted by a lookout. After the alarm had been given, the great ship turned sharply to avoid a direct collision. The Titanic turned just in time, narrowly missing the immense wall of ice which rose over 100 feet out of the water beside her. Suddenly, there was a slight trembling sound from below, and the captain went down to see what had happened. The noise had been so faint that no one thought that the ship had been damaged. Below, the captain realized to his horror that the Titanic was sinking rapidly. For five of her 16 watertight compartments had already been flooded. The order to abandon ship was given, and hundreds of people plunged into the icy water. As there were not enough light boats for everybody, 1,500 lives were lost. Sevimli arkadaşlar, onda da biz tekstini birlikte düşünüp çıksak. Lesson 10, 10. ders. The loss of the Titanic. Bir yerki loss, loss diyen yok oluş, yok olup gitişi. The loss of the Titanic, yani Titanic'nin yok olup gitişi. Bir yerde Titanic'nin yok olup gitişi, Titanic'nin del çöküp gitişini gösterir. Şunun için Titanic'nin yok olup gitişi desek mi buldu ya ki Titanic'nin Titanic der İngilizce, biz Uygurca Titanic diyoruz. Titanic'nin çöküp geçişi. Bu Titanic'nin 1997 yılı işlengen danlık bir kinosu mu bak? Elbette Nurgullarınla. Şu kinonu köygen bolçunla mümkün. Listen to the tape. Ünlintini anlan. Then answer the question below. Ve tabi ki sualga cevap verin. What would have happened? Nimi iş yüz bergen bolatti? What would have happened? If, eğer, only, pekat, two of the 16 watertight compartments, two diyoruz, çıksı, pekat çıksı, of the 16 watertight compartments, su ötmez bölümçilerinin, yani 16 su ötmez bölümçilerinin, pekat çıksı, neymiş ki gambosa, had been flooded, yani su bisi var gambosa, neymiş yüz bergen bolatti. The great ship Titanic, çoğun paraxut Titanic, yani danlıq paraxut Titanic,
sailed for New York. New York'a qarab safarga chiqqan edi. From Southampton, Southampton'dan. On April 10th, 1912. 1912 yili 4-10 kuni Southampton'dan New York'a qarab safarga chiqqan edi. She was carrying u ilib mangan edi. Carry degan ilib mangmaq. She was carrying 1316 passengers. 1316 yo'lovchini and a crew a crew deganimiz bir xizmat atirdi. Ya'ni shu paroxotda ishlaydiganlar, matroslar, paroxotning ostida, ustida kutkichilik qilgan har xil kishilar a crew deganimiz xizmat atirdi of 891. 891 xizmat atirdi va 1316 yo'lovchi. Demak, bular 2200dan ortiqroq kishi demakchi. Even by modern standards, hatta by asoslangandimi? Modern standards, hatta zamonaviy o'lchamlarga asoslangandimi? The 46,000 ton Titanic, 46,000 tonnuluk Titanic was a colossal ship. Hatta zamonaviy o'lchamlarga asoslangandimi? 46,000 tonnuluk Titanic bir g'oyat zo'r paroxot edi. Ya'ni hozirgi zamondami shunday edi demakchi. At that time, ashu vaqtda, ashu zamonda, however, lekin ashu vaqtda she was not only the largest ship, u faqat birdan bir eng cho'ng paroxot bo'libli qolmasdin. Not only degan faqat bo'libli qolmasdin, ha? That had ever been built, ya'ni azaldan yasilib baqqanlarning ichidagi, ya'ni ashu tarixga qadar, shu vaqt qadar yasilib baqqan eng cho'ng paroxot bo'libli qolmasdin. But she was regarded, ya'ni she yo'q albatta, she bishir bo'g'achqa was regarded degan, she was regarded as unsinkable. U cho'kmas deb tonilgan edi. U faqat shu vaqtda yasalgan eng cho'ng paroxot bo'libli qolmasdin, ham cho'kmas deb tonilgan. For chunki she had 16 watertight compartments. Chunki uning 16 suv o'tmas bo'limchalari bor edi. Ya'ni 16 bo'limchasining hammasiga suv o'tmaydi. Even if two of these were flooded, agar hatto, even deganimiz hatto, if degan agar hatto two of these, bularning ikkisi were flooded, suv bilan liq to'lib ketgan taqdirdami, she would still be able, u yanala qodir bo'lgan bo'ladi to float, laylab yurishga, ya'ni cho'kib ketmaslikka qodir bo'lgan bo'ladi. The tragic sinking, ichinishlik cho'kib ketishi of this great liner, bu cho'ng yo'lovchilar paroxotining, liner deganimiz yo'lovchilar paroxoti, bu cho'ng yo'lovchilar paroxotining ichinishlik cho'kib ketishi will always be remembered, hamisha xotirlanib turdi, aslinib turdi. For chunki she went down, chunki u cho'kib ketgan edi, on her first voyage, uning tunji safarida, with heavy loss, g'oyat zo'r yo'qotish bilan of life, hayotni, ya'ni cho'ng nurg'ulg'an hayotlikni yo'qotish bilan tunji safarida cho'kib ketganlik uchun u hamisha bu cho'ng yo'lovchilar paroxoti ichinishlik cho'kib ketilishi hamisha aslinib turiladi demakchi. 4 days after setting out, set out deganimiz yo'lga chiqish, after setting out, yo'lga chiqib 4 kundan keyin, while the Titanic was sailing across the icy waters of the North Atlantic, yo'lga chiqib 4 kundan keyin, while deganimiz chog'da, the Titanic was sailing, Titanic safar qilayotgan chog'da, ya'ni suv kezib ketayotgan chog'da, dengiz safar qilayotgan chog'da, 4 kundan keyin Titanic safar qilib ketayotgan chog'da, nani kesib, across the icy waters, muzliq suvlarni kesib, of the North Atlantic, shimoli Atlantikning muzliq suvlarini kesib safar qilib ketayotgan chog'da, ya'ni 4 kundan keyin yo'lga chiqib, a huge iceberg, bir cho'ng muzdag was suddenly spotted, tuyuqsiz ko'rinib qoldi. Was spotted deganimiz bedong yutay, ya'ni majul daraja oddiy o'tgan zamonning ibango chishiniki, was suddenly spotted, tuyuqsiz ko'rilib qoldi by a lookout, shu yiroqni ko'rar qarovul tarpidan. After the alarm had been given, alarm deganimiz
nima signal, qutquzish signali, jiddiy signal, jiddiy signal berilib bo'lgandan keyin the great ship, bu cho'ng paraxod turned sharply. Sharp deganimiz nima? Sharp deganimiz tiz yoki intayin bundoq sharp degan tiz alda desak bo'ladi. Tiz alda buraldi, buraldi to avoid avoid deganimiz qichish uchun, ya saqlanish uchun a direct udul collision. Collision deganimiz soqilib ketish. Udul soqilib ketishdan qutulish uchun tiz buraldi. The Titanic turned just in time. Titanic burilgan edi dal vaqtida. Narrowly missing, tasla qutulib, az aram qutulib. The immense wall, g'oyat zo'r shu timidin of ice, ya'ni shu muz timidin, g'oyat zo'r muz timidin aram qana aram qutulib, dal vaqtida burilgan edi. Which rose, ya'ni shu muzdan o'rilgan over 100 feet. 100 foot out of the water. Sudan 100 foot egizlikda o'rilgan. Beside her, uning keyinda, ya'ni beside her degan shunda o'tib, uning keyinda qolib qoldi demakchi. Shu sudan 100 foot degan gap 30 metrdek shu egizlikda o'rilgan muzkan. Lekin buning ostida texmi cho'ng muz vada. Suddenly, tuyuqsiz, there was a slight trembling. Bar bo'ldi bir kichikgina bir tavrash sound, tavrigan ovoz from below, tovandan. And the captain, shuno bilan kapitan went down, tushdi to see what had happened. Nima yuz berganligini ko'rish uchun pastga tushdi. The noise had been so faint. Bu ovoz shunchalik faint, ya'ni ojiz ediki that no one thought, hech kishi o'ylamabdi that the ship had been damaged. Ya'ni bu paraxodning damage deganimiz buzg'unchilikka uchraganligi. Buzg'unchilikka uchraganligini hech kishi o'ylamabdi. Below, tovanda the captain realized, ya'ni pastga tushib kapitan bayqadiki, to his horror, qo'rqinch bilan bayqadiki that the Titanic, ya'ni Titanic was sinking rapidly. Intayin tiz alda cho'kayotganligini qo'rqinch bilan bayqadi. Chunki 5 of her 16 watertight compartments, uning 16 suv yetmas bo'limchalarining 5i had already been flooded. Allaburun suv bilan to'shib qo'ygan edi. The order to abandon ship, paraxodni tashlab ketish buyrug'i was given, berilgan edi, and hundreds of people, yuzlagan kishilar plunged into the icy water, muzliq suvga o'zini otgan edi. As there were not enough lifeboats, yo'q edi yetarlik hayot qutqizish kemalari for everybody, har bir aylan uchun. 1500 lives, 1500 hayot were lost, yo'qolib ketilgan edi. Ya'ni 1500 hayot yo'qolgan edi degan gap shu yerda tugab ketdi, o'ldi demakchi. Suyumlik saboqdoshlar, 10-chi darsning tekstini mana shu yerda tushundik. Albatta ko'p anglash, ko'p o'qish, ko'p yozish va oxirida cho'qim yodlash zarur. Bu tekstni shu tekstni tushundirishning beshida biz bir qitim o'qigan edik. Shu talaffuzni to'g'rilash uchun shu o'qigan joyni qayta anglash kerak. Kelar qitim nuqtasi kichik. Aman bo'linglar. See you next time. Kelar qitim ko'rishaylik. Goodbye. Xayr xush.